Man senga aytdim, ichkilikmi, faqat ichiylik dedim. Aralashtirding meni, kimligimni ham eslolmayapman. Vallahi ben hozir o'tmoqqa qusib yuboraman. Ha, faqat moshinaga emas. Azrashni ko'tara olmas ekan-ku. Moshinaga chiqdi, o'chdi. O'chdimi mashina? Aziz o'chdi. Vallahi toza havoga tushib gaplashib turaylik. Ha, xo'p. Jahorizorni shundoq uchta barzangi chiqib keldi. Tap etib Asqar akani ko'tarib ketsa bo'ladimi? Ah! Qanaqa ko'tarib ketadi, oldingda turibman u. Vechni aldiysan. Yo'q, adashdim. Dilshodni ko'tarib ketdi. Dilshodmi? Ha, Dilshod ko'tarib ketdi. Ah, Dilshod Rossiyaga ketganiga 5 yil bo'lyapti. Ishonmalaring, hamma gapi yolg'on buni. Barakallahsiz desa. Kim edi? Qo'chqor aka. Kim edi ya? Eshitdingmi? Sen mana 4-sinfda kambag'al degansan. Otib qoldingmi? Men boshqa maktabda o'qiganman-u. Mana sinfdoshing. Sen aytgansan. Ben sana hech qachon kambag'al demaganman. Nima degansan? Gadoy bish deganman.